Esingizdami? Bolam, hech kimga ishonmagin. Hech kim senga do'st bo'lmaydi derdingiz. Sendan o'tirib so'rayman, bolam, farzand dog'ini ko'rsatma dedingiz, aya. Mening sho'rlik onam bor. Onasizlik undan ham Yomg'ir qiyin yog'ar, ekan. yog'ar qor. Qor ostida Siz borligingizda ham orqamdan g'iybat, yo'qligingizda ham hech ular tinmadi. Mening sho'rlik onam Aytardingiz. bor. Aytardingiz, aya, hammasini Xudoga soldim, hammasini farzandlarini ko'ryapman. Orqamdan gapirganlarni hammasini farzandini ko'ryapman, tomoshasini ko'ryapman, aya. Uni ham farzandlari o'lsin. Ota-onasi o'lsin, o'shanda ularni tomoshasini ko'raman, ayajon. Oz qoldi. Oz qoldi, judayam, ayajon.